Voy, Dilnozxon, menga yordamlashishga keldingizmi? Yo'q ey, yangi kelin bo'lsam, uni ustiga hali chillam ham chiqmagan. Dilnavozxon, ovqat bo'lib qoldi, qizim yig'lab qo'ymayapti, uxlatib olay. Ana, o'zingiz quyib berasiz, xo'pmi? Yo'q, men qanchadan taqsimlashni bilmaymanda. Uni ustiga chillalik bo'lsa. Chillangda yo'q, sen chilla saqlashni ham bilmaymiz biz. Opajon, nima qilyapsiz? Oja, mana bu idishlar olib chiq degandim. Voy, ehtiyot bo'ling, sindirib qo'yasiz. Voy, nima deyapsiz? Chillali xonaga kirib bo'lmaydi-da. Voy xudo, chilla chilla deb mana shu kunga keldingiz, bugun nechinchi kuni? 39-kuni. Voy xudo, bir kun qolibdi-ya. Hey, turing. Hey, turing. Hey. Turdingizmi? 41-kun bugun, chillangiz chiqdi. Mana bularni olibdi, daram-daram qimirlang, ishlaringizni qiling. Xit qildingiz o'zingizcha. Chilla, chilla devorib. Oling. Qiling. Xit qildingiz o'zingizcha. Chilla, chilla devorib. Oling.